Toshkentda ikkita qimmat mahalla bor. Birinchisi Nikitina, ikkinchisi Ipechli bo'ladi. Okeylar, Ipechliga yetib kelganmiz. 200 tuli yer maydoniga ega bo'lgan Patkuluch mana shu uyi bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Sizlardan bitta like, narxini ham sizlarga aytaman. 295 ming so'ralyapti. Yana kelishiladigan joylar bo'ladi. Unda ichkariga kiramiz, ketdik. Okamizni uyi did bilan remont qilib qo'yibdilar. Kirish asosiy yo'ligimizda va kirganimizda chap tarafda stol zonasi, kichkinagina mini hol. Endi o'ng tarafdan birinchi ko'radigan xonamiz bu ayollarimiz uchun mo'ljallangan oshxona bo'ladi. Mebel, texnika, hamma narsalar bilan tayyor holatda va shu xonani yonginasida birinchi qavatimiz uchun umumiy yuvinish xonasini ko'ramiz. Bu yerdan zini bizani tepaga va pastki yertuliga olib tushadi. Yertulamiz yaxli 4ta xonaga ajratib qo'yilgan. Endi davom etarkanmizda mana mana bu joyni ko'ringlar. Divanli zona qilishgan ekan. Zo'r sharoitlar. Bu yerda bo'lsa birinchi qavatimizdagi oxirgi biz yotoqxonani ko'rishimiz mumkin. Uyimizning orqa tarafida ham kattagina hovlisi bor, ko'rib turganingizdek, kattagina tapchalar qo'yib qo'yilgan. Shaxsan o'zimga mana shu joy yoqdi. Biz bo'lsa ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatimizda umumiy hisobda 4ta xona bor. Birinchi ko'radigan xonamizni uy egalari garderob qilib foydalanishayotgan ekan. Buni yotoqxona qorsa ham bo'ladi va e'tibor beringlar, orqa hovliga qaragan o'zini balkoni ham bor. Navbatdagi bu yerdan ikkinchi xonamiz bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va buni yangi aslida umumiy yunishxona, hojatxonalar bo'ladi va ikkita farzandlar uchun mo'ljallangan xona. Birinchisi marhamat qizlar uchun va shuni ro'parasida, navbatdagi ikkinchisi o'g'il bolalar uchun mo'ljallangan va oldi hovliga qaragan balkon ham bor.